Yo, men ham xohlayapman uylanishni, dadamga aytolmayapman-da. Onam tirik bo'lganda aytardim onamga. E, dadang ham erkak kishi, to'g'ri tushunadi. Bor, tushuntir. Haqiqatdan borib Ha, aytaman. давай, bor. Dada, Ha? yo hech narsa, ana o'tib ketayotgan salomlashgan kiruvdim. Gaplashdingmi? Yo'q. Yur, o'zim gaplashay shu amakim bilan, o'zim hal qilib beraman. Balki kerak emasdi. Amaki? Ha? Tug'maysan-da. Mayli, o'zim tirikman-ku. Dada, Ha, ana onamga necha yoshda uylangansiz? 21. Men 24 ga kirdim-da. Bo'ldi. Toqatim toq bo'ldi. Aytmasam bo'lmaydi. Siz ham odam-ku, erkak kishisiz-ku, tushunasiz-ku. Necha marta namyoq qildim. O'zingizni bilmaganlikka olasiz. Ha? Ha? Gapiring, gapiring. Qachon shunaqa deyman? Kim baqiryapti? Televizor ko'ryapman. Hojatxonadami? Shu uyimizga ayol kishi kelsa, shu ishlarni men qilmasmidim? Nima xafasan? Ayol kishi kerak bu uyga deding, olib keldi. Kelin kerak deding, kelin keldi. Yana nima kerak senga? Dadasi, qaroring. Hozir xotin onang chaqiryapti. Ey, onam emas, ey. मेरा जूता है जापानी ये Dadang kelyapti-ku. Yashir. Assalomu alaykum. Qo'rqmang, adamchisi xotirasini yo'qotadi. Assalomu alaykum. Uyingizni qidiryapsizmi? Ha? Mana uyingiz. Siz kimsiz? Xotiningiz. Uyni qanday topib keldim? Uyni siz topib kelmadingiz. Men sizni topib keldim. A, bo'pti, завтрак qilaylik, u bu narsa ber. Qanaqa завтрак? Shom bo'ldi. Rostdan xotira yo'qoladimi? Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Assalomu alaykum. Qo'shnini uyida nima qilayotgandingiz? Uyingizda bir kungina qolib tursam bo'ladimi? Boring, ey. Rahmat. Dadang tap-tayyor bo'lib qoldi. Hozir yana o'tib ketadi. Uyalmaysizlarmi? Amaki, hammasini tushuntirib beraman. Qizni dadasi bilan gaplashib bering. Mayli. Tanimayman-da. Lekin unaqa yurmalaring. Ichibdilar. Qani bir kelinimiz otasi duo bersin a. Ha. Jiyanim borgan joyiga toshday qotsin. Ozroq ichuvdim-da, kim to'y bo'lyapti? Men kimman, men kimman? O'g'lim Rossiyaga borib bemalol ishlab kelur. Yuborgan pullaring tin-tinigacha o'zim yig'ib beraman. Men seni bankingman. Dada, sizga ishonaman. Faqat sizga ishonaman. Assalomu alaykum, dada. Ke, ikkinchi bolam. Haligi pul bering, dada. O'zi 412 ming pensiya olsam qaydan beraman senga pul? Akam pulidan bering. U berolmayman undan. U akangga va'da berganman men. Qancha? 500 dollar. Bir oyda beraman. Ma, Soxta emasmi bu? Nerimni buzma, bola. Ye, bilib telefon qilyaptimi bu? Ha, bolam, yaxshimisan? Ha dada, yaxshimisiz? Soqqan soqqa urib yig'yapsizmi? Ha, ten-teniga teginmasdan yig'yapman. Bu mening onam, bu mening onam. Ota haqida qo'shiq aytsang ham akang puldan berolmayman. Dada, bermasangiz bo'lmaydi, yakshanba kun qaytaraman. Qancha? 1000. Rahmat. Yakshanba kundan kech qolmasin. Ye, bu yoq bu yoqqa kamera qo'ymaganman, qaydan bilyapti bu? Alo, ha bolam, yaxshi ishlayapsanmi? Rahmat dada, pul ancha ko'payib qoldimi? Ha, ancha yig'ilib qoldi. Dada, pulni vaqtida qaytaraman. Ha, bera olmayman, akangni puli. Kuyovingizni ishi yaxshi emasda. Kuyovimda ishi ham bormi? Qizingizga rahmingiz kelmayaptimi? Ha, vaqtida qaytar. Ko'tarmayman. Alo, yaxshimisan? Akang pulni oluvding, yakshanba kun beraman deb, u qaysi yakshanbaligini so'ramagan ekanman-da. Yil bo'ldi, joyiga qo'yib qo'yish kerak uni. Hozir telefon qo'yaman. Ye, meni asabim buzyapti bu. Siz tergan raqam siz uchun xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Assalomu alaykum, bankim, men keldim. Bechora akam. O'g'lim, san ham puling yig'ib beraymi? Tort, qorningni so'ta qo'zi. Xo'p. Ha, qandaysan? To'yingga hamma narsani gaplashib qo'ydik. To'yxona, mashina, hammasi tayyor. Ikkita bola ham gaplashdim, Shodiyor, san uchun. Ikkita bola nimaga? Ammo qorning ko'tarib yurishga-da. Keling aka, nima xizmat? Aka, yaqinda to'yim, o'shanga ZAGSga Malibu 2 kerak. Sizga Malibu emas, Gelik gaplashib beraman, bo'ladimi? Va, man вид imni ko'rib, chiroyimni ko'rib, Malibu emas, Gelik deyapsiz-da. Yo'q, просто bu qorin bilan Malibuga sig'maysiz-da. Menga ovqat bermaysizmi? Yo'q. Ertaga to'yingda osatirib yurasanmi? Qorningni dieta qilgin. Xo'p. Qorinboyim, to'yimizga ham oz qoldi. To'yga kelin kuni oldim. A qo'shib korset ham oldim. Korseting nima u? Az tushunmaysiz, qizlar narsasi belda ixcham qilib turadi. Yur, to'play olaylik. Hech kim qoldi. Yo qorningni yo'qotasan, yo uydan chiqib ketasan. Mana, ha bo'lar ekan. Qorinsiz yursa, binoyiday bola bo'psa. Ko'ylagim shu yerda, korsetim qani ekan, a? Qanday yechadi buni?